Atamızdan keyingi men 5-chi avlodman. Bizning ota bobolarimiz ham mana shunda qo'ymakor ayvon sot usta bo'lgan. Garchi mana shu O'zbekistonimizda ko'p masjid, madrasalarda ham bobolarimiz qurgan. Ana shu bobolarimizdan bizgacha saqlanib kelyapti. Men 5-chi avlod bo'lsam, dadalarimizda davriga kelganda bizni hunarlarimizcha ishlamadi. Lekin qurilish sohasida usta bo'lib, boshqa bo'lib tanilib kelgan. Bizda ikki aka ukamiz, ukam Imomali. Dadamiz uyda bir ko'chada qabulmasida eskilik sarqitdi, masjid qilyapti deb aytardi. Shuning uchun dadamiz o'rganib olsalaring aka-uka hali vaqtiga keladi. Buni so'raydigan xalq ham bo'ladi, davlat ham bo'ladi, podshoh ham bo'ladi. Endi dadamlarning gapi xalq gap ekan, biz uyda yurib otamizdan bu yo'nalish, ustalik, o'ymakorlik sirlarini o'rganib oldik. Lekin bizning baxtimizga mustaqilligimiz boshlanib, bizning hunarlarimiz so'raydigan xalq ham bo'ldi, so'raydigan podshohimiz ham bo'ldi, so'raydigan davlatimiz ham bo'ldi. Mana endi ham tadbirkorlik, ham hunarmandchilik bizga katta imkoniyatlar bo'ldi. Mana shu imkoniyatlardan foydalanib, shogird ololmasdik ilgari, shogird olishga imkoniyatlar bo'ldi. Albatta kasbdan faxrlanaman. Mabodo yana qaytib kelsa, ikkilanmasdan usta bo'lgan bo'lardi.